Filistus Mikalining sevimli eşagi manzillarga yetib kelganliklaridan mamnun. Ular Sharqiy Keniyadagi Kitoko qishlog'ida yashovchi xaridorinikiga qum keltirishgan. Ertalabdan buyon bu yerga sohildan xurjunda qum tashishadi. Filistusning tirikchiligi shuning orqasidan o'tadi. U hozir eşaklardan tashvishda, chunki oxirgi paytlarda eşak o'g'irlari ko'paygan. Qanchalik bozorbob bo'lmasin, Filistus kabi qishloq ayollari o'z eşaklarini sotishni istashmaydi. Unda kwangu ni muhimu. Eşaklarim menga juda ham kerak. O'g'rilar ko'payib ketgan. Ertalab eşaklarimni o'z joyida ko'rsam, yuragim quvonchga to'ladi. Chunki ular yordamida bolalarim uchun 3-4 tanga pul topaman. When the donkeys here are not Keniya qishloqlarida aksar ayollarning hayotlari eşaklarsiz o'tmaydi. Ular eşaklarda bir necha chaqirim uzoqlikdan suv, o'tin, ko'mir ham tashiydilar. Bundan 2 yilcha burun eşak go'shtini yeyishga rasman ruxsat berildi. Shundan keyin bozorda eşaklarning narxi osmonga sapchidi. O'sha paytda bitta eşak 50 AQSh dollar atrofida turgan. Hozir esa qariyb 200 dollar. Chunki qassoblardan talab ko'p. Eşak go'shtiga ruxsat ham asosan eksportni ko'zda tutadi. Hatto terisi ham qimmatli. Asosiy xaridor esa Xitoydir. Ammo ayollar ham bo'sh kelishayotgani yo'q. Qimmatli eşaklarni himoya qilish uchun hatto maxsus guruh ham tuzishgan. Biz mavzeyimizda qassoblarga o'rin yo'q deb namoyishlar ham o'tkazdik. Eşaklarning so'yilishiga qarshimiz dedik. Eşaklarimizni so'yib bitirishsa, biz keyin nima qilamiz? Ammo muammo chuqurlashib borayotgan ko'rinadi. Uy jonivorlari himoyasi bilan shug'ullanuvchi Brook East Africa tashkiloti raqamlari bunga dalolat qilmoqda. Guruhga ko'ra, keniyalik qassoblar hozir kuniga kamida 1000 ta eşak so'yishadi. 2009-yilda Keniyada 2 millionga yaqin eşak bo'lgan. Agar ahvol hozirgidek davom etaversa, Keniyada eşaklar butkul qirilib ketish ham mumkin. Bizda qassoblarning ehtiyojini qondirish darajasida eşak yo'q. Kelasi 10 yilning o'zida Keniyada eşak qolmasligi mumkin. Agar ularni himoya qilmasak, eşaksiz qolib ketishimiz tabiiy hol. Hozir eşak muammosining mintaqaviy tus olishi xavfi ham paydo bo'lgan. Chunki boshqa bir mustaqil hisobotda aytilishicha, talabni qondirish uchun ayrim tijorlar noqonuniy yo'llar bilan Efiopiyadan Keniyaga eşak keltirishmoqda.